Hardan parishon men uchun har dardga nishon yonimda giryonim hamon onamni asra xudoyim otamni asra xudoyim yillarning hukmiga ko'nib axir bormoqda kuzonib sochlarga qirovlar qo'nib onamni asra xudoyim otamni asra xudoyim ne istasang qilay shuni buyurganing bilay shuni sendan faqat so'ray shuni onamni asra xudoyim otamni asra xudoyim tunlar qilgan nolam uchun ko'zimdagi jo'lam uchun shu bir murg'ak bola uchun onamni asra xudoyim otamni asra xudoyim ana endi so'z navbatini san'atkorlarga beramiz davraga esa siz aziz otayu onajonlarni taklif etamiz marhamat
telefonum yok dese, ana duvan hoş ise, hoy ama sen, erilere hoş ise, telefonum yok dese, ana duvan hoş ise.
شیطانم داره منشو سخری بیا شناره سگه داره کی شیطانم داره منشو سخری بیا شناره موی سرم موی سرم موی سرم ریخ بولو پرم بولو پرم بولو پرم ریخ مرا در کچه پرسنه بگیچ موی سرم تو از جبر و جفایی بختر رو موی سرم بطر نمیشنسی تو مارا Come on, come on.
Kelin kuyovni kutib olinglar. Marhamat. Taqdab qolaman. Baxtiyor Muhammadjon, baxtsan ham bo'lmasin. Salomat bo'linglar. Yipali!
qo'shimizga yemin kiyo turamiz va kelchak uchun ajberimiz ekan. Andaron kinro olinglar, o'ynasin ko'tarib kelchakmiz. Kichkintoylar.